Milliy xalq o'yinlari niqobi ostida o'rtaga pul tikib, parranda va hayvonlarni urishtiruvchi fuqarolarning borligi achinarlidir. Bunday hollarda ularning maqsadi hayvonlarga shafqatsizlarcha muomalada bo'lib, ko'proq moddiy boylik orttirishni ko'zda tutadi. Andijon viloyatida bu kabi noqonuniy holatlarga qarshi ayovsiz kurash olib borilmoqda. Xususan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi hamda Ulug'nor tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida shu tumanda yashovchi fuqaro o'zining dala shiyponida takroran bir guruh shaxslarni to'plab moddiy manfaat evaziga tavakkalchilikka asoslangan xo'roz o'yini uchun maxsus joy tashkil etib, qimorxona saqlab kelayotganligi aniqlandi. Tezkor tadbir davomida fuqarolar 1.500.000 so'mdan jami 3 million so'm o'rtaga pul tikishib, xo'roz urishtirayotganligi, noqonuniy o'yin tashkilotchisiga esa ma'lum bir miqdorda cho'tal puli berilayotganligi fosh etilib, 4 dona xo'rozlar 1.570.000 so'm hamda 100 AQSh dollari miqdoridagi pullar ashyoviy dalil sifatida xolislar ishtirokida bayonnoma orqali rasmiylashtirib olindi. Mazkur holat yuzasidan Ulug'nor tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.